واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، bugünkü dersimizin mevzusu odatdagidan tashqari mavzu Hizb ut-Tahrirning aqidadagi xatolari mavzusida dars qilamiz. Ko'pchilikka ma'lum, hozir ijtimoiy tarmoqlarda shu haqda ko'p bahslar ketyapti va ko'p takliflar tushdi, ko'p savollar kelyapti bu haqda. Kimlardir Hizb ut-Tahrir toifasini qo'llab-quvvatlab, ma'qullab, haq toifa deb bilsa, yana kimlardir bu adashgan toifa deb juda ham katta nizoga sabab bo'lyapti bu narsa. Bir qancha savollar kelib tushganligi uchun qisqacha mana shu mavzu haqida ozgina dars qilishni niyat qildik. Xo'p, Hizb ut-Tahrirning aqidadagi xatolari deb nomlashimizning sababi o'zi aslida bu toifadagi xatolar faqat aqidaga cheklanmaydi, balki ularni o'sha asosiy g'oyasi bo'lmuş xilofatni tiklaymiz degan da'vo bilan chiqayotgan o'sha g'oyasiga yetishlik uchun qo'ygan rejasi, ya'ni siyosiy taraflama ham mulohazalar bor. Fiqhdagi ayrim masalalarda qilgan ijtihodlarda kelishilmaydigan o'rinlar bor, lekin agar bularni hammasi keng bayon qilinadigan bo'lsa, ancha mavzu cho'zilib ketadi. Aqidaviy xatolarni o'ziga to'xtab o'tiladigan bo'lsa ham, ko'pchilikka menimcha bu toifani kimligi ayon bo'lsa kerak. Alloh alam. Endi yana kimdir boshqa tarafdagi kamchiliklarini yoki xatolarini bayon qilish imkoni bo'lsa, ya'ni bu mavzuni mana shu tarafini ularga qo'yib berishimiz mumkin. Xo'p, hammamizga ma'lum, bu o'zi yaqinda paydo bo'lgan toifa. Bu toifaga asos solgan Taqiyiddin Nabuxoniy 1953-yili mana shu Hizb ut-Tahrirga asos solgan. Hizb o'zi guruh degani, toifa degani. Tahrir ozod, ya'ni ozodlik partiyasi degan ma'noda. Endi asl g'oya yaxshi, ya'ni xilofatni tiklash. Usmoniy davlat, islom xilofati qulagandan keyin shuni qaytadan tiklashimiz kerak degan yaxshi da'vo bilan chiqilgan. Lekin g'oya yaxshi bo'lsa, doimo unga olib boradigan vasila ham to'g'ri bo'lavermaydi. Shuning uchun Hizb ut-Tahrirdagi birodarlarga rad berayotgan yoki ularga bir nasihat qilayotgan kishini doim xalifalikka qarshi ekan degan tushuncha xato. Kim shularga rad bersa, demak xalifalikni tiklashga bu qarshi ekan degan tushuncha juda ham xato. Chunki biror bir islom davlati soyasi ostida yashashlikni orzu qilmagan mumin bo'lmasa kerak o'zi. Unga hech qaysi bir musulmon nima qilmaydi? Qarshi chiqmaydi. Ya'ni g'oyada turgan hech qanday nima yo'q, xatolik yo'q. Lekin hamma gap nimada? Shu g'oyaga eltadigan vasila to'g'rimi, noto'g'rimi? Aslo mana shu g'oyani amalga oshiramiz degan hizb, mana shu guruh, mana shu toifani e'tiqodi haq e'tiqodmi yoki yo'qmi? Buni albatta nima qilib olishimiz kerak? Aniqlab olishimiz kerak. Chunki yaxshi g'oyaga intilyapmiz deb turib, bu yoqda boshqa bir shariatdagi bor bo'lgan asoslarga, masalan, ulardan ko'z yumib, ularni oyoq osti qilib o'tib ketishlik bu to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun biz bularni oldiga qo'ygan maqsadi, g'oyalari haqida gapirmoqchimasmiz, balki umuman mana shu toifadagi aqidadagi xatolarni bayon qilmoqchimiz. Haqiqatda agar e'tiqodni o'zi xato bo'ladigan bo'lsa va shu yaxshi g'oyaga eltadigan vasila ham xato bo'ladigan bo'lsa, u g'oliban nima qilmaydi? Yaxshi natijaga olib bormaydi. Xo'p, bu toifani boshqa toifalar kabi o'zini haq e'tiqoddamiz deb biladi. Biz haq e'tiqodni yetkazyapmiz, haq aqidani odamlarga yetkazyapmiz, Qur'on sunnatdan bir qarich ham chetga chiqmayapmiz degan gaplarni da'vo qiladi. Lekin bu narsa da'vo bilan bo'lmaydi albatta, uni isbot qilish kerak bo'ladi. Bu Hizb ut-Tahrir e'tiqodi botil e'tiqod. Botil e'tiqod deyiladi. Nimaga? Birinchidan, yangi
paydo qilingan oldin bo'lmagan e'tiqod. Aslo Taqiyiddin Nabohoniy va aytganimizdek, bu hizbga 1953 yil asos solgan bo'lsa, shu hizbga a'zo bo'lganlar asosan Taqiyiddin Nabohoniyni kitoblaridan ta'lim olishadi. Shuni kitoblaridan aqida o'rganishadi. Shuni kitobidan nima qilishadi? Ta'lim olishadi. Lekin bu e'tiqod oldingi ulamolarni e'tiqodiga muvofiq bo'lmagan e'tiqod. O'zi ma'lum bir toifaga nisbat berishdi o'zi qiyin. Bundan oldingi biror bir toifaga nisbat berish qiyin. Na ahli sunnaga muvofiq bo'lib muvofiq emas, na ashariylarga muvofiq bo'lib ashariylarga muvofiq emas, na maturidiylarga muvofiq bo'lib muvofiq emas, na mu'tazilalarga muvofiq bo'lib muvofiq emas. Lekin mu'tazilalardan ta'sirlangan. Mu'tazilalardan ta'sirlangan shak shubha yo'q bunda. Lekin ayni mu'tazilalarning e'tiqodi ekan deb aytilmaydi, ta'sirlangan. Mu'tazilalarning e'tiqoddan ta'sirlangan bir yangi paydo qilingan e'tiqod. Bu birinchidan, ikkinchidan ularning e'tiqodida ahli sunnaning e'tiqodiga zid bo'lgan bir qancha masalalar bor. Shunchaki far'iy juz'iy masalalarda emas, usul bo'lgan asosiy masalalarda bir qancha masalalarda ahli sunnaning e'tiqodiga xilof chiqishadi. Uchinchidan ularning e'tiqodi yangi paydo qilingan bid'at e'tiqod ekanligiga dalil nima? Shu Hizb ut-Tahrirdagi birodarlarning birortasidan so'rang, Taqiyiddin Nabohoniydan oldingi ulamolarni haq deb biladigan aqidaviy kitobini ko'rsatib beringchi deb so'rab ko'ring. Qancha kitob ko'rsata biladi yoki qaysi kitobni ko'rsata biladi? Chunki yangi e'tiqod emas, shunchaki ahli sunnaning e'tiqodidayu faqatgina xilofat tiklaymiz degan siyosiy boyagi ijtihodiy masalani ko'tarib chiqqan, lekin e'tiqod o'sha oldingi ulamolarni yoki salaf solihlarning e'tiqodi bo'lganda muammo yo'q edi. Lekin asosiy muammo o'sha ularni kitoblaridagi e'tiqod, shu Taqiyiddin Nabohoniyni kitoblaridagi bo'lsin yoki undan keyingi hizbni e'tiqoddagi kitoblar bo'lsin, oldingi ulamolarning e'tiqodiga muvofiq kelmaydi. Shuning uchun ko'rsatib bersin, mana shu kitoblarni ayni bizning e'tiqodimizdan farqi yo'q. Yo Ash'ariyni haq deb bilsa Ash'ariy e'tiqodi, yoki Maturidiyni mabodo haq deb bilsa Maturidiy e'tiqoddagi mana shu kitoblar ayni bizni Nabohoniyni kitobidagi e'tiqodga to'g'ri keladi 100%. Shularni davom etib kelyapmiz, shu haq e'tiqod deb bilamiz va biz ham shuni davom ettiryapmiz deb yo buni ko'rsatib bersin, yo o'zi asli undan ham nimarog'i Ash'ariy Maturidiylar ham 300 yildan keyin asoschilari o'tgan bo'lsa, undan oldingi salaf ulamolardan qancha kitob keltira oladi? Bizning e'tiqodimiz mana shu sahobalarni, tobiinlarni, tabi tobiinlarning e'tiqodiga muvofiq ekanligini isbotlaydigan biron bir kitob ko'rsatib bera biladimi? Mana shunga javob kutamiz. Qancha kitob e'tiqod kitob ko'rsata biladi? Agar birorta e'tiqod kitobni mana Nabohoniyning kitoblaridagi e'tiqodga to'g'ri keladi, mana salaf ulamolardan Imom Buxoriyning e'tiqodi yoki falon Imom Ahmadning e'tiqodiga mana ayni shuni o'ziga muvofiq deb ko'rsata bilmasa, demak bu bid'at e'tiqodligi o'z-o'zidan ma'lum bo'ladi. Va yana ular o'zlarini ahli sunnadanmiz deb da'vo qilishadi. Ahli sunna e'tiqoddanmiz deydi. Bu narsa Taqiyiddin Nabohoniyni o'zining kitoblarida ahli sunnani tilga oladi. Agarki o'zini Hizb ut-Tahrirga nisbat berayotgan ba'zilar hozir ahli sunnani o'zi yo'q, bu odamlar to'qib olgan narsa degan bo'lsa ham, Taqiyiddin Nabohoniyni o'zini tilida kelgan istiloh bu. Bu oldindan ma'ruf bo'lgan istiloh. Xullas, e'tiqodda ahli sunna emasligini yana bitta alomati ohad hadislar e'tiqodda hujjat emas deydi. Inshaalloh bu masalaga to'xtaymiz alohida. Ohad hadislar e'tiqodda hujjat bo'lmasa, o'ylab ko'ring, mutawatir qancha hadis to'plab bera biladi? Aqidaga oid mutawatir hadislardan qanchasini to'plab bera biladi? Aksar hadislar mutawatirmi, ohadmi? Ohad. Ahli sunna deganda asosiy nima tushuniladi? Shu sunnatni mahkam ushlagan kishilar, sunnat ahli deganimi? Xo'p, sunnatni aksarini hujjat emas deb tursa, qanday sunnat ahli bo'ladi? Aksar hadislar ohad hadislar, hatto ba'zi ulamolar mubolag'a qilib mutawatir hadislar yo'q deydigan darajada mubolag'a qilishgan yoki qo'l bilan sanoqli yoki juda ham oz deyishgan mutawatir hadislarni. Agarki bunga kelishilmasa ham, lekin mutawatir hadislar nimani bildiradi? Oz ekanligini bildiradi. Bu degani sunnatni aksarini inkor qilib turib yana sunnat ahlidanmiz deyishlik, bu ajoyib mantiqqa to'g'ri kelmaydi bu. Sunnatni modomki sahihmi mahkam ushlagan toifaga ahli sunna desa yarashadi. Hizb ut-Tahrirdagi birodarlarga qo'yilgan e'tirozlardan bittasi yoki shularga mulohazali yerlardan bittasi nima? Ular o'zlarini o'sha asoschisi bo'lgan Taqiyiddin Nabohoniyni juda ham haddan tashqari ulug'lab borishadi. Mujtahid mutloq deb sifatlashyapti. Taqiyiddin Nabohoniy shu Azharda shar'iy ilmlarni bitirgan, bir ahli ilm bo'lgan, lekin mujtahid mutloq deydigan darajada nima qilmaslik kerak? O'zining martabasidan yuqori sanamaslik kerak. Shuning muqobilida Taqiyiddin Nabohoniyni mujtahid mutloq deb martabasidan yuqori ko'tarilyapti. Shuni muqobilida Imom Buxoriy mujtahid emas deyapti. Taqiyiddin Nabohoniy aytmagan, lekin o'sha hozir Hizb ut-Tahrir
e'tiqodini quvvatlab gapirayotgan birodarlardan shu Mahmud Abdulmo'min ochiq Imom Buxoriy nima emas deyapti, mujtahid emas deyapti. Endi o'ylab ko'ring, Imom Buxoriy martabasi qayerda-yu, Taqiyiddin Nabhoniy martabasi qayerda? Imom Buxoriy mujtahid deganda ham mayli edi. Yo'q, mujtahid emas. Mujtahid mutlaq yaxta bo'lish tursin, mujtahid emas. Lekin Nabhoniy mujtahid deb qo'ya qolganda ham mayli edi, lekin mujtahid mutlaq deyilyapti. Mujtahid mutlaq deyilyapti. Vaholanki bir qancha ulamolar Imom Buxoriyni nima deyishgan? Mujtahid mutlaq deb tan olishgan. Ya'ni faqatgina hadis sohasida yetuk imom bo'lib fiqhdan bexabar bo'lgan zot bo'lmaganlar Imom Buxoriy, balki fiqhda ham nima bo'lganlar? Mujtahid bo'lganlar. Ibn Hajar rahimahulloh Imom Buxoriy o'zini Sahih al-Buxoriyda yozgan tarjimai holida boshqalarga taqlid qiladi degan olimlarning so'ziga rad berib aytadiki, "Wa li annahu lazima minhu anna al-Buxoriy yuqallidu fi at-tarajim wal ma'ruf ash-shay' anna anhu annahu huwa alladhi yastanbitu al-ahkam min al-ahadith." Ma'ruf bo'lgan narsa shuki, Imom Buxoriyning o'zlari hadisdan ahkomlarni o'zi istinbot qiladi. Ya'ni hadisdan ahkomlarni o'zi chiqaradi. Va yutar jumlaha, keyin shunga qarab sarloha qo'yadi. Va yatafannanu fi zalika bima la yudrikuhu ghayruhu. Ya'ni boshqalar Imom Buxoriyni ishini qila olmaydigan darajada juda ham nozik suratda hadislardan fiqhiy masala oladi. Sheyx Muhammad Anwar al-Kashmiri ham al-Buxoriy indi salaka maslaka al-ijtihad va lam yuqallid ahadan fi kitobihi dedi. Imom Buxoriy mujtahid bo'lgan, biror bir kimsaga nima qilmagan, taqlid qilmagan dedi. Shayx al-Islom rahimahulloh ham buni aytganlar. Amma al-Buxoriy va Abu Davud fa imamani fil fiqh min ahli al-ijtihad dedi. Buxoriy bilan Imom Buxoriy bilan Imom Abu Davud fiqhda mujtahid bo'lganlar deyapti. Va amma Muslim va Tirmidhi va Nasoiy va Ibn Majah va Ibn Khuzaymah va Abu Ya'la va al-Bazzar va nahuhum fa hum ala madhhab ahli al-hadith laysu muqallidin li wahidin bi'aynihi min al-ulama va la hum min al-a'immati al-mujtahidin ala al-itlaq deyapti. Ammo Imom Muslim, Imom Nasoiy va hokazolar bular ham muayyan bir imomga taqlid qilishmagan, lekin juda mujtahid mutlaq darajasida ham emas deyapti. Bundan nima tushuniladi? Imom Buxoriy bilan Imom Abu Davud mujtahid mutlaq degan darajada bo'lgan. Va hokazo, ya'ni bu haqda naqllar juda ham ko'p. Tarix Bag'dad kitobida keladi. Abu Mus'ab Ahmad ibn Abi Bakr al-Madani aytadiki, Muhammad ibn Ismoil afqahu indana va absar min ibn Hanbal. Muhammad ibn Ismoil bizning nazdimizda Imom Ahmad ibn Hanbaldan ham ko'ra faqihroq, bilimliroq. Deganda falamma atarada alayhi ba'du julasaihi qailan jawasta al-hadda. Ba'zi o'tirganlar juda oshirvarding, endi Imom Ahmadning ham martabasini ulug' qilding Imom Buxoriyni deb oshirvarding deganda Abu Mus'ab aytgan ekanlarki, lab adrakta malikan va nazarta ila wajhihi wa wajhi Muhammad ibn Ismoil, agarki Imom Malikni zamonida bo'lganingda Imom Malik bilan Imom Buxoriyni ikkalasini qo'yib qo'yganingda laqulta kilahuma wahidun fil fiqh wal hadith fi ihtiham hadisatam ikkalasi birday deb hukm bergan bo'larding. Ya'ni o'sha to'rtta mazhab imomlardan biri bo'lgan Imom Malikni darajasida ulamolar tenglashtirgan. Xullas, Imom Buxoriydek zotni mujtahid emas deb turib, keyin Taqiyiddin Nabhoniyga kelganda mujtahid mutlaq deyishlik, bu ham kelishilmaydigan ularni nuqtalaridan. Endi biz asosan darslarimizda ularni e'tiqodda adashgan usul bo'lgan, asos bo'lgan masalalardan zikr qilamiz. Birinchi masala, adashgan firqalarning katta-katta imomlariga sano aytib maqtashligi, Taqiyiddin Nabhoniyni katta bid'atchilarning boshliqlarini maqtashi, maqtashlari. Ikkinchi masala, al-wala va al-baro masalasidagi ularni adashuvi. Al-wala va al-baro masalasini tushunishlikda ularda xatoligi bor. Uchinchi masala, ahad hadislari e'tiqodda qabul qilinmaydi degan masala. To'rtinchi masala, qabr azobini e'tiqod qilish harom deb aytishliklari. E'tiqod qilish deb aytyapmiz. Inshaalloh buni nima uchun ayni mana shu so'z bilan aytyapmiz, buni yana darsimiz davomida aytib o'tamiz. Chunki qabr azobiga ishonamiz, bular tuhmat qilyapti dedi. Ishonamiz deydi, lekin e'tiqod qilish harom deyshadi. Xullas, qabr azobiga e'tiqod qilish harom deb aytishliklari bu yana bitta adashishi ularni. 5-chi masala, qazo va qadar masalasida adashgan joyi bor. Buni inshaalloh bayon qilamiz. 6-chi masala, har bir musulmon aqliy dalil bilan Allohni isbot qilish kerak degan masalani zikr qilishgan. Ya'ni aqliy dalil bilan Allohni isbot qilmagan kimsa gunohkor bo'ladi deyishadi. Mana shu masalani ham to'xtab o'tamiz. 7-chi masala, iymon masalasidagi ularni murji'alarni e'tiqodda bo'lganligini bayon qilamiz. 8-chi masala, Nabhoniyni Muaviya radhiyallohu anhu ni sahoba emas deb e'tiqod qilishi. Inshaalloh Muaviya radhiyallohu anhu haqida aytgan so'zlarini bayon qilamiz. Mana shu 8-ta masalaga alohida birma-bir to'xtab o'tamiz. Shu paytgacha ularga rad berilgan bo'lsa, tuhmat deb chiqishdi. Tuhmatdan yo'q, o'tilmadi deyildi. Shuning uchun iloj boricha har bitta masalani o'zlarining kitobidan naqllarni keltirib isbotlab o'tamiz.
har bitta masalani ostida 3 nuqtaga to'xtab o'tamiz. Birinchisi, ularni o'zini kitoblaridan mana shu masaladagi e'tiqodini bayon qilamiz. Ikkinchi nuqta, bu e'tiqodda ular kimga muvofiqligini bayon qilamiz. Mu'tazilarga muvofiqmi yoki jahmiyalargami yoki kimlarga muvofiq? Uni bayon qilamiz. Uchinchi nuqtada mana shu e'tiqodda ular ahli sunna bo'lgan ulamolarga, salaf solihlardan bo'lgan ulamolarga xilof ekanligini bayon qilamiz. Demak, har bitta masalaga mana shu 3 nuqtada to'xtab o'tamiz inshaalloh. Va albatta ahli sunna ulamolarini e'tiqodini bayon qilgan paytimizda mana shu masalalarda Imom Buxoriy rahimahullohning e'tiqodiga albatta to'xtab o'tishga harakat qilamiz. Chunki Imom Buxoriydek zotlarni mujtahid emas deb turib, lekin o'zlarini muassisi bo'lgan Taqiyiddin Nabhoniyni mujtahid mutlaq darajasiga ko'tardi. Solishtirib ko'ramiz, qani Imom Buxoriylar qaysi e'tiqodda bo'lganu, Taqiyiddin Nabhoniy qaysi e'tiqodda bo'lgan ekan. Endi bu muqaddimani tugatishimizdan oldin bir masalaga to'xtab o'tamiz. U ham bo'lsa, ba'zilar Hizb ut-Tahrirni haqligini bayon qilmoqchi bo'lib, nima deyshyapti? Hizb ut-Tahrirni haqligini bayon qilmoqchi bo'lib, ular shu paytgacha mana sobit qadam bo'lib berishyapti. Qancha yillar bo'lsa ham qamalsa, o'zini fikridan qaytmayapti. Demak, o'zini e'tiqodda sobit turishligi bu ularning aqidasi haq ekanligiga dalil degan shubhani zikr qilishyapti. Aslida bir toifani haq yoki haqmasligi o'sha toifadagi a'zolar o'zini o'yidan yoki o'zini e'tiqoddan umuman kechmasligi uni haqligiga dalolat qilmaydi. Asosiy bir toifani haq yoki nohaqligini biz nimadan bilamiz? Kitob sunnatga muvofiqligi va aytayotgan gohida kitob sunnatni ular ham da'vo qilyapti. Kitob sunnatdan chiqmagan holatda olib boryapmiz deb da'vo qilyapti, lekin o'sha kitob sunnatni salaf solihlar tushungandek tushunyapmizmi? Shu oyatni haqiqatda biror bir olim kelib turib sizlar aytgan masalaga dalil qilganmi? Shunday tushunganmi? Mana bu narsa muhim. Juda ham muhim, chunki Qur'on sunnatdagi ehtimoliy dalillarni olib turib, biz mana Qur'on sunnatdan kelib chiqib ish olib boryapmiz yoki faoliyat yuritayapmiz degan narsani hamma ham da'vo qiladi, lekin haqiqatda ahli ilmlar nima degan, o'shanga muvofiq bo'lishlik bilan haqligini nima qilinadi, isbot qilinadi. Keyin aytiladiki, faqatgina ulargina emas, turib berganlar. Nima qamoqda Hizb ut-Tahrirdan boshqa birov hammasi dinni sotib nima qilib yuborishdimi? Hizb ut-Tahrirdan boshqa musulmon birodarlarimiz ham o'zining e'tiqodda turib berganlar bor. Bitta ular yagona emas. Aslo e'tiqodda turib berishlik haqqa dalolat qilmaydi. Uchinchidan nimaga? Chunki botil e'tiqoddagilar ham o'zining e'tiqodda turib berishligi mumkin, bu tabiiy narsa. Shunchaki o'sha o'zi e'tiqod qilgan aqidani haq deb bilganligi uchun turib beryapti. Ya'ni uni xolisligiga, o'zini o'sha toifasiga yoki aqidasiga xolisligiga dalolat qiladi, xolos, lekin o'sha aqida ayni haq ekanligiga dalolat qilmaydi. Mana oddiy misol, Ali radhiyallohu anhuni xudo deb chiqqanlarni chuqur qazdirib o'tga tashlayotgan paytda ham hatto qaytishmatda nima deyishdi? O't bilan azoblashligi buni xudo ekanligini belgisi deyishdi. La yu'azzib binnar illa robbunnar deyishdi. To bu degan ular haqda ekanligi kelib chiqmaydi. O'tga tashlansa ham qaytmayapti deyilmaydi. Yoki ba'zi bir amirlarni qo'l ostidagi qo'shinlar shu darajada itoat qilardiki, hatto tog'ning tepasidan yoki baland imoratdan turib o'zing tasha desa tashlaydigan darajada. Bu degan ular haq degani emas, lekin shunday haq turib manqurt qilib tarbiyalangan, doim bu o'zini e'tiqodda turib berdi degani haq e'tiqodda degani kelib chiqmaydi. Ikkinchidan, ba'zi kishilar qaysi jihatdan aldanadi? Ko'pchilik aytolmayotgan haqni shular aytyapti. Ko'p diyorlarda bo'layotgan zulmni ochiqcha shular aytib inkor qilyapti, lekin boshqalar bu narsani aytmayapti va hokazo degan narsani ham ularni haq e'tiqodda ekanligiga dalil qilib ko'rsatishadi. Bu ham haq e'tiqodda ekanligiga dalil emas. Ya'ni mabodo aytayotgan narsasi haq bo'lgan taqdirda ham haqni bir qismini aytgan odam qolgan masalalarda ham demak haqqa muvofiq ekan degan narsa kelib chiqmaydi. Buni yaxshi tushunib olishimiz kerak. Inshaalloh kelasi darsimizda har bitta masalaga birma-bir nima qilib o'tamiz. Shu zikr qilingan 8 masalani har bittasiga birma-bir to'xtab o'tamiz. Subhanakallohumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. So'zimizni so'ngida ba'zilarini aytayotgan shubhasiga javob berib o'tib ketamiz. U ham bo'lsa, nega bu firqalarga rad berib qayta-qayta tortishuvlar, mana bu nizolarni nima keragi bor, baribir birlashtira olmaysizlar dedi. Biz buni bayon qilishdan maqsad munkar bo'lgan narsani ko'rgan paytda qaytarishlikni maqsad qilganmiz. Biz bu gaplarimiz bilan bo'ldi, hammani jamlab yuboramiz deb harakat ham qilyapmiz. Yo'q, buning imkoni ham yo'q. Alloh taolo hammani fahmini har xil qilib yaratgan. Har kim o'zicha qoniqqan narsasiga amal qilyapti, lekin qo'ldan kelgancha haqni bayon qilamiz. Ergashganlar, ergashsin, ergashmaganlar yo'q. Xuddi islom dinini asosiga chaqirishga o'xshash. Hammani islom diniga kirita olasizmi? Butun odamlarni islom diniga da'vat qilib kirita olasizmi? Yo'q. Demak, foydasi yo'q ekan, islomga chaqirma demaysiz-ku.
siz haq dinga chaqiraverasiz, kirganlar kiradi, kirmaganlar yo'q, lekin hujjatni qoyim qilasiz. Xuddi shunday islom ichidagi toifalarga ham biz hammani birlashtiramiz demoqchi emasmiz, lekin haqni bayon qilamiz, ergashganlar ergashadi, ergashmaganlar yo'q.